estradamız yorqin vakillari qatori ijod qilishga havas ila, shijoat ila kirishgan xonanda Davron Hayitovdan ko'pgina qo'shiqlarga original yondashilgan video kliplarni tomosha qilgan edik. Ana endi Davron Hayitov Rossiyaning Sochi shahrida go'zal santaronasiga yangi klip premyerasini taqdim etadi. Hammani zo'ratib nozlanib o'sta gulasan, chidab bo'lmas hech Allohim, dum go'zalsan. San'atkor oshiq yuragini zabt etgan sevgi farishtasiga bo'lgan muhabbatini tog'u toshlar va dengizlar kechib kuylaydi. Tez kunda S Iqbol kanalida tomosha qiling.